Assalomu alaykum hammaga. Mana bizdan yaqinda olib ketilgan velosiped Kettler Alimir Amali полный апгрейд qilishibdi. Боковой lar, GPS, video registratorlargacha bor ekan. Spidometr. Videoga olsangiz rahmat. Oldi faralari. Ha, bu orqa farasi. Naryoq. Narigi tomon. Bu yoqdan yonadimi? Ha, mana bu yerdami? Ha, mana bu orqa farasi ekan. Dinamikalari ham zo'r ishlayapti. Sizlarga kattakon rahmat. Mana 20 kilometrdan sizlarni oldinglarga minib keldik. Yana 20 kilometr orqaga ketamiz, xudo xohlasa. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Kelinglar. Nomi nima edi? Eurobike. Mana bu ikkinchisi. Bu ham spidometrlik. Signallari ham dodasi ekan. Mana bu narsa endi bilmadim, nima nasosmikan yoki ani kuchuvlarni. O'sha kuchuvlarni turib urishga. Hani qo'chib. Aluliga o'xshab bu yurib. Mana orqasiga sumka qilib berdi. Заводской o'sha nemis sumka bu. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.